Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hürmetli körmeler. İstiklal kündülük haberlerimizi görüşünlerine karşı alımız. Mən Abdullah Yalqın. Programımızda vətənimiz Şarkı Türkistan ve Dünya kün tertibindeki en muhim haberlerini huzurunla sunumuz. Qınamızda Xtanlar ekranımızda olsun. Xtayının Dünya Taratqular başlıkları yığınını ürümçüge uğrulaştırışı dikkat qozğumaqda. Xtayının Şarkı Türkistan'da icra kılıvatkan irqi qırğıncılıq cinayeti xalqarada kün tertibde turuvatkan bir mezgilde Xtayının 6. növetlik Dünya Taratqular başlıkları yığınını Şarkı Türkistan'a uğrulaştırışı dikkat qozğumaqda. Xitay Teşviqat Organı Tanrıtaq Torunun xəbər qilishçə, süni əqli iqtidar və taratqu islahatı başlayamasıdiki 6-cı növətlik Dünya Taratqular Başlıqları Yığınının başlanış mürasimi 14-cü öktəbir Şərqi Türkistanın Ürümçi şəhərdə ötküzülgən bolub, Xitay bu yığınımı Şərqi Türkistandakı irqi qırğınçılıq cinayetini yoşuruş, inkar qilish üçün paydalandı. Xəbər qilinishçə, Xitayının zuvanı bolğan Xinhua agentliği bilen atalmış Uyğur Avtonom rayon dairələri birlikdə məsul bolub ortaq ötküzgən 6-cı növətlik Dünya Taratqular Başlıqları yığınığa 106 dövlət və rayondakı 208 asasi iqim taratqusi, hökumət tarmaqı qatarlıq apparatlar həmdə Birləşmiş Dövlətlər Təşkilatı apparatları və xalqara təşkilatlardan kəlgən 500-dən artıq vəkil qatnaşqan. Xəbərdə yığınğa TASS agentliği, Amerika Birləşmə agentliği, Al Jazeera taratqu guruhi, Vengriya ATV guruhi qatarlıq xalqaradakı çoğ taratqularının jam bolışının başlıqlar yığınının nüfuzi, kəsbi xarakterini namayan qılıblı qalmay, texami muhimi onların atalmış Şinjanı itiraf qılğanlıqı ikənliki, atalmış Şinjanı dünya taratqularının diqqət mərkəzinə aylandırdığanlıqı dəva qılınğan. Ma'lum bo'lishicha, Dünya Taratqular Başlıkları Yig'ini mexanizmi 2009 yılı qurilgan xalqaradagi nurg'un donliq apparat o'rtaq tashabbus qilgan bo'lib, muhim yer sharivi taratqularning yuqori darajaliklari almashtirish supisi ekan. O'tgan 5 navbatlik ayrim-ayrim holda Beijingda 2 navbat, Moskva, Doha, Guangzhou va Kunmingda o'tkazilgan. Xabarda bu qatimliq boshliqlar yig'ini mazgilida yig'inga qatnashgan vakillarning sun'iy aqli iqtidor va taratqu islohotidan iborat bosh temini cho'rida fikr almashtirganligi, ular o'zlarining taratqu sohasidagi yangilik yaratish amaliyot tajribalarini ham baholab, sun'iy aqli iqtidor texnikasi uchqondak taraqqiy qilayotgan davr orqa ko'rinishida taratqu kasbida duch kelgan fursat va xiris ustida izlanib, birlikda butun yer sharidagi taratqularning kelgusi taraqqiyoti uchun ulug'vor plan tuzib chiqadiganligi bildirildi. Halbuki Xitay bu qatimliq yig'inda Sharq Turkistondagi jinoyatlarni yoshirishga alohida markazlashgan. Xitay axborot vositalarining xabarida Xitayning Sharq Turkistonda ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyatlari masalasida xalqaro taratqularning ko'zini bo'yash va aldash uchun yig'inni Sharq Turkistonga o'rinlashtirganligiga aniq ishora qilingan bo'lib, har qaysi davlat taratqulari Sharq Turkistonning janubiy shimoliga berib 3 kunlik ekskursiya ziyorat qildirilgan. Ziyaret axırlaşqandan keyin ularning atalmış Şinjan hikayesini texami yaxşı sözləydiganlığı haqqında jar silingan. Halbuki Xitay yaqinqi yillardan buyon Sharqi Turkistonda sistemalik irqi qirg'inchilik jinoyatini izchil davomlashtirmoqda. Shuning bilan birga xalqaradagi axborot vositalarini bir qism Xitay paras shaxslarini Sharqi Turkistonda pilanliq ziyorat qildirib, xalqning dini va milliy kimligining butunlay qo'g'dalganligini, dini erkinlikning to'liq kafolatga ega ekanligini tashqi dunyoga jar solmoqda. Ichki tashviqotida bo'lsa, atalmish islom dinini xitoylashtirish, dinni sotsializmga bo'ysundirish degandek safsatalar bilan irqi qirg'inchilik jinoyatini davomli ijro qilmoqda. Xitay yaqinqi 1-2 yilda yana ko'plagan xalqaroliq yig'in munbarlarini Sharq Turkistonda o'tkazgan bo'lib, bu orqali Sharq Turkistonda irqiy qirg'inchilik mavjud emasdek ko'rinishni tashviq qilishga urinmoqda. Xitay bilan Rossiya munosabatni chuqurlashtirish haqida va'da berishdi. Rusya-Ukrayna urushida Xitayın Rusiyanı qollashi tanqidga uchrayotgan bo'lsa-mu, Xitay harbiy ishlari komitetining muavin raisi Jang Yoshiar Rusiya davlat mudofaa ministri bilan ko'rishib, ikki taraf harbiy munosabatlarini chuqurlashtirish uchun o'rtaq tirishishga va'da bergan. Amerika vazining xabar qilishicha, Rusiya davlat mudofaa ministri Andrey Belosov Xitoyda ziyorati bo'lgan bo'lib, 15 oktyabr Xitoy Kompartiyasi Markaziy harbiy ishlar komitetining muavin raisi Jang Yoshia bilan ko'rishgan. Jang Yoshia ko'rishda Xitoy Rusiya bilan hamkorlashib, yuqori darajadagi strategik o'zaro ishinish va o'zaro manfaat yetkazish hamkorligi bilan Xitoy-Rusiya munosabatini mustahkamlab, ikki taraf harbiy ishlar munosabatini chuqurlashtirishni va kengaytirishni xohlaydi degan. Xitoy va Rusiyaning mudofaa ministrlari oldingi kuni ko'rishib, harbiy hamkorlikni kuchaytirishga va'da bergan.
Bildirilishicha 2022-yili 2-oyda Rossiya Ukrainaga tajovuz qilgandan buyon Rossiya bilan Xitoyning munosabati texnik quyuqlashgan. Bu ittifoq G'arbning andisini qo'zg'agan bo'lib, Xitoy va Rossiya hamkorlashib, dunyoviy ta'sir doirasini kengaytmoqchi bo'lganligini bildirishgan. Rossiya Ukrainaga hujum qilishdan ilgari Xitoy bilan Rossiya cheksiz hamkorlik o'rnatganligini jakarlagan va shuningdan keyin birlikda bir qator harbiy manevrlarni o'tkazgan. Xitoy mudofaa ministrligi e'lon qilgan ikki taraf suhbat xotirasiga asoslanganda Jang Yoshia Belosov bilan ko'rishganda biz ikki tarafning birlikda tirishib, ikki davlat rahbari hosil qilgan muhim o'rtoq tunishni amaliyalashtirib, yuqori saviyani saqlashini umid qilamiz degan. Andrey Belosov ko'rishda Rossiya Xitoy bilan har qaysi sohalardagi amaliy hamkorlikni davomli kuchaytirib, aloqa sohasidagi shakl va mazmunni kengaytirish orqali yangi davrda Rossiya Xitoy universal strategik sheriklik munosabatini uzluksiz chuqurlashtirishni xohlaydi degan. Jang Yoshia Xi Jinpingga yaqin shaxs deb qaralgan bo'lib, yaqinqi mazgillarda Xitoy armiyasi ichida yuz bergan amaldorlarni tozalash to'lqinidan omon qolgan. G'arb va Osiyo diplomatlari Jang Yoshianing huquqiy chat al amaldorlari bilan ko'p uchrashadigan Xitoy mudofaa ministridan mo kuchlik deb qaraydi ekan. Ukraina g'alaba planini Yevropaga tunishtirdi. Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenskiy Rossiya bilan bo'lgan urushni oxirlashtirish maqsadida tayyorlagan g'alaba planini bu hafta Yevropadagi ittifoqdoshlarga tunishtirganligini bildirdi. Volodymyr Zelenskiy ommaviy o'rtoqlashish to'rbetidagi sahifasida e'lon qilgan bayonotida 2022-yil 24 fevraldan buyon davomlashayotgan urush haqida to'xtaldi. U bayonotida Rossiya bilan bo'lgan urushni oxirlashtirish uchun g'alaba planini tuzib chiqqanliklarini eskertib, Rossiyani jumladan urushni adil yo'sinda oxirlashtirishga majburlashda muhim rol o'ynaydigan strategiyamiz g'alaba planimizni bu hafta Yevropadagi barliq ittifoqdoshlarimizga tunishtiramiz dedi. U bu planni Ukraina xalqiga tunishtirganligini ta'kidlab, g'alaba plani albatta ittifoqdoshlarimizning tunji inkosi bilan birlikda Ukraina xalqiga oshkorlandi. Ukrainadagi hammaylan eng zo'r darajada qo'llashga muhtoj deganlarni ilova qildi. Isroiliya Beyrutning janubiga havodan hujum qo'zg'adi. Turkiya Avaz radiosi xabarida bildirilishicha, Isroiliya armiya bayonotchisi Avihay Adrai ijtimoiy tarqatuv supsi X-tiki hisobida bayonot e'lon qilib, bugun atigan Hizbullohning bir qural ambirga hujum qilinganligini bildirdi. Isroiliyaning Livandagi kunsiri kuchayotgan hujumlarida 2350 kishi o'ldirildi. 2023-yil 8 oktyabrdan buyon Hizbulloh bilan muayyan o'lchamni saqlagan holda to'qinishni davomlashtirayotgan Isroiliya 23 sentabrda Livanning janubiy shaharlari bilan Baqa va Ba'libek rayonlariga yuzlagan qatim havodan hujum qo'zg'agan. Livan Sahiya ministrligining sonliq ma'lumotlariga asoslanganda, hujumlarda 2023-yil 8 oktyabrdan buyon 104 bola va 194 ayol bo'lib, jami 2350 kishi o'ldirilgan, 10906 kishi yaralangan. Undan boshqa Isroilning G'azodagi qatliamlari davomlashayotgan bo'lib, hozirga qadar o'ldirilgan falastinliklarning soni 42344 ga yetgan. Hürmetli körmelerimiz, şuna kadar bugünkü haberlerimiz müşerde ahırlaştı. Ayetki programımızı görüşürüz. Aman boğayızlar. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.